Oy biraz biraz turları. Bura hotira g'alaba maydoni. Bu yerda g'alaba maydonida haykallar bor ekan, ona haykallar. Mana yosh kelinlar er urushga ketib yosh bo'lib bolasidan qolganlar. Mana ona. Mana bolalar bilan qolganlar. Ona haykallar. Mana hozir obodonchilikda boshlayapti. Mana hamma yoqda. Bu yerda kirishi 2000 dan ekan kichkina bolalarga. Kattalarga 4000 ekan. Agar muzeyning ichiga kirgan bo'lsa, kattalarga 10000, kichkinalarga 6000 ekan. Bu barmoqlari. Barmoq ko'rinishini qilishgan ekan bu yerda. Mana muzikalarni qo'yib qo'yishdi. Eski xotiralarni ana qilgan. Bu yerda devorini hammasini nimasi bo'ladi? Fiksvorga o'xshagan anaqadan qilishdi, bo'ri. Mana bu yerda hammasi yozilgan ekan. Hamma narsa front uchun, hamma narsa g'alaba uchun yozilgan. Hamma narsa front uchun. 1941-yil 1945-yillar davomida O'zbekistondagi respublika korxonalari tomonidan mudofa uchun ishlab chiqarilgan harbiy mahsulotlar ekan. Samolyotlar 2400 ta. Aviamotorlar 19800 ta. Parashutlar ekan 420 000 ta ekan. Xullas hamma davom etib ketyapti. Shuncha narsa O'zbekiston ishlab chiqargan ekan. Ulug' vatan urushi uchun. Non ishlab ketgan askarlarni nonlari. Hammasi askarlar non ishlab ketgan. Yaxshi niyat qilib odamlar olib qo'yishgan. Uyimdi, erim, bolam, farzandim ketganda shu non ishlattirib borib, o'zida eskilarda shunaqa odat bo'lgan. Shunaqa odat bo'lingan. Mana bu yerda hozir. Hop, mana tankini. Tanki bu shunday qilib qo'yilgan ekanki, yorib chiqyapti devorni. Mana bu yerda tankini o'q izlari deyilgan ma'noda shunaqa o'q izlarini qilishgan ekan. Tanklarni qaranglar. Mana shunaqa baquvvat tanklar bo'lgan, nima desa bo'ladi. Hozirgi paytda shu tanklar faraz qilinglar. Mashinalar ustidan yurib ketgan, odamlar ham ustidan ham yurib ketgan bu tanklar bor. Bu kengligini voy voy. Juda keng ekan bor. Mana bu pulemyoti bo'lgan. Otagan bor. Limoti bo'lgan bu yerda otishga. Hop. Keyingi narsalar. Mana bolakaylar. Bu ma'no 200 mingdan ortiq O'zbekistonga bolalar kelgan. 200 mingdan ortiq turli millat bolalari kelib, shu bolalarni O'zbekiston o'z qaramog'iga olib, ularni yedirib, ichirib boqib katta qilgan bor-u. Shu ma'noda mana qo'lni qilib qo'yishdi. Katta bir mehr qo'lini degan ma'noda. Mana bu bolalar mehr qo'lini ustida o'tiribdi. Mehr bu ham qo'l ekan. Turli millat bolalari kelib, Rossiyadan ham bolalar kelishgan. Ana undan keyin
bu köpekti poşta opkilegen bola bo'lgan. Poşta opkilegen bola timsolni qo'yishibdi bari. Endi bu bechora bola ham shu bolani ko'rishganda menimcha hammaligi odam qo'rqib mayis sordi, kimdir jahli chiqib, kimdir shu bolani yomon ko'rib qolganki qora xat olib kelgan. Nima deydi bu o'lim xati bor-ku. Endi bu bolada ham ayb bo'lmagan, bu bola yetkazib yurgan. Endi shunaqa narsalarni yetkazib olib kelganlarni bariga yomon ko'rishgan. Endi bu besh panja ma'nosi. Hozirgi besh panja ma'nosi desa, bu besh panja bu shashlikni eslatishadi, bor-ku. Ya bu mehnat qo'llari, qavargan qo'llar, shunaqalar. Mana bu askarlar. Askarlarni ashlatib o'yin qilib o'tirganlar. Endi qaranglar. Shunaqa narsalar qilinganki, bu yerda akop urushi anaqasi ko'rsatilgan. Bu yerda haqiqiy mana akoplar qazilgan, bu akoplarga mana tushiradi. Mana shunaqa akoplar bo'lgan. Hop, akoplarda yurishgan mana shunaqa urush boshlanib qo'yganda mana anaqalar. Mana ovozdan eshitasizmi? Spetsialni ovozni qo'yishdi ularga. Mana odamlar his qilsin deydigan bor-ku. Bunaqa narsani his qilib, bunaqa narsani bilsin deydigan. Ana bombalar tushyapti, faraz qilinglar. Mana mantra konslager. Konslager deb bu har bitta odamni ishlashibdiki, temirdan ishlashgan, ular mahbuslar, ular tushgan askarlar. Mana bunday panjaralar qilib faras qilinglar, mana mana shunaqa qiladi, odamlar o'lib ketgan, umri o'tib ketgan, hayoti o'tib ketgan odamlarni bor-ku. Mana har bittasini askarlarni temirdan qilib ishlab chiqarishibdi, metaldan. Har bittasi o'tirib mana shu yerda hayotimni nomi bilan yozilgan. Bulutda hammasi ingliz tilida yozilgan ekan. Kimda kim endi inglizchani tushunsa agar. Ingliz tilida yozilgan ekan. Mana tepada samolyotlar. Mana endi shu odam kelganda mana shu yerda shu yerda biladi holatni bor-ku qanaqaligini. Shu yerga tushib qo'yganda buni nimasi bo'ladi? Buni aurasi deyiladi-yu, shunaqa narsalarni o'zi his qiladi, bor-ku. Anaqa tikonli panjaralar deyiladi. Bularda to'k bo'lgan. Tikonli bo'lgan. Kechpayt mana juda chiroyli ko'rinsa kerak. Qanaqa mavzuki, har bittasini ichiga askarlarning ichiga svet o'rnatib chiqishibdi, bor-ku. Lampochka qo'yib. Mana ham o'zbekchalar yozilgan ekan. Xohlasanglar mana mana shu yerda to'xtatib qarab o'qib olishingiz mumkin. Nima narsaligini. Qaranglar. Mana bitta samolyotlarni og'zigacha berishibdi. Qulagan samolyotlar. Voy, faras qilinglar mana bu yerda. Plimot otagan joy. Voy, mana. Plimotlargacha bor ekan. Shu paytda qana qotilgan, nima bo'lgan? Qaranglar mana bu yerda faras qilinglar. Mana bu yerda ko'rinmayapti. Plimotlar otilgan. Mana tanklar. Voy, faras qiling, tank kichikdamiz. Tegidamiz. Voy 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 mantı baqvatligini. Temir majaqlab ketadi-yu. Voy voy voy. O. Juda juda vaqsha jo. Mana mantı soldatlar turibdi. Ushqotgan. Bu nemis tanksiga. Nemis tanksi bularni kelib mo'jjalga olyapti.
Mana bilishimga qarshi urushyapti. Tanklarni o'zida. Ha, mana bolalar mana tepalikda yuribdi. Sariq o'ynaydi, sariq futbol keladi. Voy, dahshat, bu dahshat, prosta dahshat. Mana temirligini qarang. Poyezdan aqasi bor. Mashallab ketadi. Ozdan eshitasizlar, bombalar portlayotgani. Mana bitta askarlar ham. Mana askarlar komandirdir ko'ryapti. Endi har xil vaziyat bo'lgan, och nahor, suvda, suvda oyoq kiyimlari xoldir balkin. Amratsada chiqilyapti soldat. Ey, bu yoqqa kelinglar. Ha, bitta soldatlar. Mana bitta yarador soldat. Yarador. Yarador bo'lgan. Shunaqa vaziyatlar bo'lgan yarador bo'lib. Temir metalni yasashibdi buni. Quyma qilib olibdi, bomba granatalarni qaranglar buni. Mana. Mana otilyapti bomba granatalar. Lekin juda chiroyli qilib shu paytda shu holatga tushgan anaqada qilishgan ekan borib. Soldat. Bardam bo'l soldat. O'zingni ishla soldat. O, mana otdi qaranglar. Ovozlarni eshitasizmi? Otilayotgan aqalarni. Ovozlargacha berishibdi. Mana primot haqiqiy mana bolalarim laqvatini. Mana bolalar qani qanaqa qilyapti? Mana primot mana bular ham his qilyapti shu urush paytida qanaqa bo'lgan, nima bo'lgan otishmalari. Mana mamni ko'tarish kerak mamnisini. Azbek, mana mamnisini qilish kerak. To'xtab tur. Aylantir. Mana bolalar mana shularni. Aylantir turasiz. Men ham mamni yo'lni aylantir. Mana mamni tepaga ko'taradi, tushiradi mamnaqalardan, bormi? Mana mamni. Hech ishlamasak, ana ani ishlaydi mamchi, bormi? Azbek, sen aylantir mana. Ha, ko'tara chiqasan tepaga. Davay ana ko'taryapti, chiqazyapti. Ana. Ana. Qanaqa? Uni o'q ovozlari kelyapti. Dushman. Ataka! Oqla! Tepiga! Öldü endi tinç qo'ylaring. Tepiga qara, samolyotga qara, samolyotga. Tepiga. Soldat, tepiga. Samolyot, tepiga qara. Soldat, tepiga qara. Samolyot. Samolyotga yotdi soldat. Soldat, yo bo'ldi, shu qotdi ekan, bor, pastki ekan. Endi tepaligi. Shunga o'xshayapti. Mana. Qaraylar, qiyin bo'lgan och nafar. Abi surar, ayolga. To'xta surma. Ana. Mashina qotilgan. Abi, aylantir. Aylantir u. Bo'ldi endi. Mana. Hala boboğunu kırınışı. Bu ne için ağaç? Joy cüdük otu. Önü ağzı sökümle aylanışı. Joy adam ki kıyınçiliği tokduru otu. Önü de besi burada roz ağızlarımız. Şöngi ama. Ha, galiba meydanı.
Alaba bog'i. Atta puşkalar var ya, tanklar yana, samolyotlar arada kuyuzda. Kaç tur paytladı bana, mamız çıkıyor. Bana böyle yazıp koygandı. Bana kaç metre geçe atıladı. Nema kanakı, nişte adam. Bunu işletiş gereği tonlası kança kilo hamması kası yıldır çıkartırken hollası hamması yazılırken bunu başla. Bu bu nasıl ki uzili kere uzili kıskımasıyla çe bunu korup kuzuyla bulam kolla bulam şulap kıskıması bu nasıl ana parası kılıyla altını binokuller geçip olarak ya bunu kere kısıstır şikere kıs. Oy bayağı karaları. Bunu yaptım şuna kadar. Oy. Az be. Oy be. Bunu yaptım. Bana dikotta dahşatı görüşe battı. Hani turlarım da oldu ki turlarım rastını çarşa değil mi? Hayır. Evet mesela köp yugururları. Yok tanklarım kuramız tank. Hava aldın tankla görüldü. Yürüleri. Samolotlu götürmüşsün. Vakiller yani yolu düştü. Rasim güçlü sallı. Bana tankla. O'zbekiston mehnatkashlaridan ekan. Yo'q, yo'q, mana shu yerda turib ishlayman, men O'zbekistondan. Vatan uchun, manmi? Nima so'radi kichkinaroq aka? U Sparkga o'xshagan. Kichkinaga Spark. Hozirga qadar taqqoslaganimizda. Mana. Manmi? Lacetti'ga o'xshagan ekan bu. Kattaligi jihatdan gapiryapman-da. Tuşkeler bugün bana. Asuda. Ket kuşlarin davay. Narakka. O uzak sıkılış gibi bunu var. Kelip çugundan yasalarken bile var. Şu var şu bakvata gen. Çugundan kılın gen. Kuyma kılın gene gen. Galiba albette bizimki. Vah, bana ben Malibu'ya gösterdim ya. Kottiga bir de var. Hakiki Malibu'ya bu. Vah, ben kaptiye gidiyorum, bana rahat gidiyorum. Ben bu kaptiye gidiyorum, bana harxillari bo'lgan. Samolyotlar mana. Abi. Abi açsa. Arayla samolyotlarını uçmaysa da. Başlık samolyotları da. Samolyotta ağız gece kokmuştu yakta. Samolyot 3-4 gün geçe yokuşatıp ağız gece kokmuştu. Kabinasını karıydı ha.
Bu 34 ekan. Ama 34 bilmadim. Anaqa qancha bizim ketadi. Nima qanaqa hammasi yozilgan ekan. Endi kattasi bor ekan u ham. Bizda kattasi. Sen LE2 ekan. LE2 2000 ot kuchi. 2 kishi boshqaradi. Hammasi yozilgan. Voy, farasi tegini bor. Bu haqiqatda shu paytda urushda qatnashgan tashlaydi. Bu uçta katlaşken bu, toşnik oldu. Ümmetçiyle bu cide eski. Bunu eski bu. Vaa, kan otunu kottar yine bunu. Ha, içi kırgen cöyler ya. Narada ne midir bu attı? Nimadir bo'lyapti. Bu bosqa. Qani serpon o'ldirdi. Oy, shuna qo'shgan juda katta bo'lgan ekan shu tarafi. Oy, bola chala kelishdi. Ha, bola chala. Ay, nima bo'ldi bu yerda? Nima bo'ldi? Nima, konsertmi? Konsert bo'pti. Konsert tugabdi.